Videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz. Agar kanalda mehmon bo'lsangiz, albatta kanalga obuna bo'ling. Salom muxlislar. Ushbu videoda oddiy pishiriqlardan haqiqiy shedevrni yaratishga yordam beradigan 17 ta maslahatlar keltirilgan. Ba'zida biror bir qoyilmaqom narsa pishirgingiz keladi, lekin ko'p vaqt ketkazish kerak ekanligini bilganingizda pishirishni xohlamay qolasiz. Bunday paytda oddiy retseptni olib, uning ko'rinishini bir oz murakkab ko'rsatadigan narsa qiling. Sizga kerak bo'ladigan barchasi bu oddiy xamir, ta'm bo'yicha qo'shimcha masalliqlar va bir oz fantaziyangiz kerak bo'ladi. Biz sizlarga oddiy pishiriqlarni yanada chiroyli va murakkab ko'rinishga olib kelishingizga yordam beradigan oddiy maslahatlarni tayyorlab qo'yganmiz. Birinchi, xamirli atirgul. Ingichka yoyilgan xamirni kesib chiqamiz. Nachinka, go'sht, sabzavotlar yoki mevalar qo'shamiz va atirgul shaklida o'raymiz. Ikkinchi, qatlama xamirdagi noklar. Tozalangan noklarni ikki bo'laklarga kesib, qatlama xamirni ustiga yoyib pishirishga qo'yamiz. Uchinchi, tugmachali pechenyelar. Bunday shakllarni oddiy butilkalarning qopqog'i va cho'p yordamida qilish mumkin. 4-chi, shokolad pastali yulduzli pirog. Xamirning ikkita aylanasi kerak bo'ladi. Biriga shokoladli pastasini surtib chiqamiz, ikkinchisini ustiga qo'yamiz. Burchaklarni xuddi rasmda ko'rsatilgandek kesib qayirib chiqamiz. 5-chi, xrizantema go'shtli pirog. Xamirturushli xamirni unchalik ingichka bo'lmagan qilib yoyamiz. Chuchvaraga o'xshatib dumaloqchalar kesib, nachinkasiga avval qiyma, so'ng pishloq solib, avval dumaloq xamirni birlashtiramiz. Undan keyin esa uchlarini. Shu tarzda boshqalarini ham tugib yig'ib chiqamiz. 6-chi, quyonchali pechenye. Dumaloqchalarning bir tomonidan xuddi quyonchalarning quloqchalariga o'xshash shakllarni kesib olamiz va gugurt cho'pi yordamida ko'zlarini qilamiz. 7-chi, olmali ajoyib pechenye. Xamirni dumaloq shaklda yoyamiz. Xuddi rasmdagidek bulochkalarni kesib chiqamiz. To'g'ralgan olmalarni qo'shib o'raymiz. 8-chi, limon jemi qo'shilgan moychechak. Shakl yordamida gulchalarni kesib chiqamiz. Gullarni keks uchun shakl ichiga joylashtiramiz va o'rtacha olovda pishiramiz. Pishib chiqqandan so'ng chetlariga shakar upasini sepib, ichiga istalgan murabboni solamiz. 9-chi, shokoladli kruassanlar. Ushbu pishiriq uchun oddiy xamir va kakao qo'shilgan shokoladli xamir kerak bo'ladi. Xamirlarni aylana shaklda yoyamiz. Bitta xamirni ikkinchisiga qo'yib, kesib aylantirib chiqamiz. 10-chi, muzqaymoqli keks. Kekslar uchun shaklga xamirni yarimigacha solib, ustiga xuddi shunaqa shaklni qo'yamiz. Shunda bizda kekslardan maxsus savatchalar chiqadi. Savatchaga muzqaymoq solsa bo'ladi. 11-chi, to'qilgan savatcha. Ushbu pishiriqqa xamirturushli xamir, katta idish va sabr kerak bo'ladi. Xamirni yoyib yo'l-yo'l qilib kesib chiqamiz. Idishni o'girib falga bilan qoplaymiz. Kesilgan xamirlarni xuddi rasmdagidek idishni ustiga terib chiqamiz. Xamirni o'rishdan avval uni ustiga biror bir og'irroq narsa qo'ying. Endi xamirdan savatchani o'rishni boshlasa ham bo'ladi. 12-chi, shaptoli murabbo solingan qatlamali xamir. Qatlamali xamirni dumaloqcha shaklda kesib chiqib, o'rtasiga danaksiz olxo'rini qo'yamiz. Qaynab turgan yog'da qovuramiz. Tayyor bo'lganidan so'ng ustiga murabbo surtamiz. 13-chi, atirgulli pirog. Xamirni 8 ta bo'lakchalarga kesib chiqamiz. Yoyamiz. Yog'ni surtamiz. Nachinkasiga asal, murabbo, shakar qo'shish mumkin va rulet qilib o'raymiz. 8 ta atirgulchalar chiqishi uchun chetlarini kesib tashlaymiz. Ruletchalarni uchburchak shaklida kesamiz va rasmdagidek joylashtiramiz. 14-chi, xamirdagi sosiskalar. On 15-chi, mini pizza ruletchalar. Ketchup surilgan, pishloq va kolbasalar to'g'ralgan xamirni rulet qilib o'raymiz va bo'laklarga kesamiz
Son duxovkaga pishiramiz. 16 qoyilmaqom zebra torti. Xamirni 2 qismga bo'lib olamiz. Ulardan biriga kakao qo'shamiz. Idishga xamirni ketma-ketlikda qoshiq bilan solib chiqing va ehtiyotkorlik bilan duxovkaga qo'ying. Tortni kesganingizdan so'ng shakllar yaxshiroq ko'rinadi. 17 olmadan yasalgan gulli pirog. Sabzavotlar tozalagich yordamida olmalarni tasmacha shaklida pochoqlari bilan kesib chiqing. Tasmalarni atirgul shaklida qo'ying. Olmalarni suvda qaynatilgan shirin suv qiyomi bilan quyib chiqing.